Odob sanalgaydir salom bermoq ham, odob sanalgaydir alik olmoq ham. Yerizan. Muhtaram, mukarram, bag'ri keng elim, mabodo so'zim og'ir botsa ko'ksimda qo'lim, assalom degan so'z unut bo'lmoqda, aytsam tilim kuyar, aytmasam dilim. Arzi holim tinglang, ey vatandoshlar, salom bermay qo'ydi ba'zi bir yoshlar. Axloqu odobga ey siz tashnalar, axloqu odobga ey siz tashnalar, yoshlar tarbiyasi kimdan boshlanar? Besalom, beodob yoshlarni ko'rib, o'kinch manzaladan ko'ngil g'ashlanar. Ey zamondoshlar, salom bermay qo'ydi. Boshlang'ich tarbiya sut bilan kirar, derlar qush inida ko'rganin qilar. Bu yoshlar kalomning afzali salom ekanin uqmasa, qayerdan bilar? Arzi holim tinglang, ey vatandoshlar, salom bermay qo'ydi hozirgi yoshlar. Maktabdagi ba'zi ustozlar bo'lsa, o'zlari tarbiyaga muhtojroq tursa, undan ta'lim olgan na bo'lur yoshlar vaqtini besamar o'tkazib yursa. Arzihor ayladim, aziz tengdoshlar, axir salom bermay qo'ydi bugungi yoshlar. Salom alik meros bizga ajdoddan, ey yoshlar, hijolat chekmang najotdan. Assalom so'zining mehr quyoshi birdamlikka chorlab qutqazar yoddan. O'tmish bobolarning har qaysilari sersalom bo'lganlar, yashnab dillari. Barchamizga ibrat emasmi axir, sermazmunli o'tgan-ku ularning hayot yo'llari. Arzi holim tinglang, ey zamondoshlar, salom bermay qo'ydi hozirgi yoshlar. Insonning ziynati salom alikda, shundan chiqib yashar tinch omonlikda. Insonni mukarram yaratgan Olloh, salomi bo'lmasa g'irt nodonlikda, qo'pol qilib aytganda g'irt hayvonlikda. Arzi holim tinglang, ey zamondoshlar, salom bermay qo'ydi hozirgi yoshlar. Ey yoshlar, berilmang yomon illatga, betamiz ish tutib qolmang uyatga. Donolar o'gitin dilga joy eting, ota onalarni qo'ymang la'natga. Arzi holim tinglang, ey zamondoshlar, qo'ydi bugungi yoshlar. Qolgan bo'lsa asrang iymonni, agar qolgan bo'lsa asrang iymon.